Mana buni qaranglar, Chanelni tushini, ура! Shunaqa dahshat buni tushi. O'zimga заказ qiluvdim и oldiga yana добавка заказ qilib qo'ydim. Kim yaxshi ko'rsa Chanelni mana shu tushini, bu ham объем, ham anaqa uzunlik beradi, ham hajm, ham uzunlik beradi. Rosayam zo'r tush, qizlarjonlar. Hozir o'zimga ham ochaman, sizlarga ichini ko'rsataman. Так, и keyin mana bu judayam anavi мейкап zo'r ushlab beradigan fiksator, qizlarjonlar. Реально, вот отзыв aytaman, dahshat. Olganlar biladi, UMdan постоянно olib ishlatadiganlar. Так, keyin, кстати, девочки, Sheglamni ham mana bunaqa пора ni yaxshi yopadigan, yuzi silliq qilib qo'yadigan, xuddi ana Chanel bazasiga o'xshagan effekt beradigan bazasidan kelgan, qizlarjonlar. Dahshat, bu ham нереально bomba. Кстати, девочки, Chanelni рассыпчатый pudralardan kelgan. Bilasizlar, bu pudra bizada вообще zo'r ketadi. Hamma кожа ga tushadi, quruqqa ham, yog'liga ham. Buni ichida o'zini губочка lari bo'ladi. Keyin.